Yerday olib yurarmish, qo'l uchini berarmish, o'z holiga qaramay o'zgalarga kularmish, bir so'mi yo'q boyvachcha. Qarzga zanjir taqvogan, kreditga minvogan, boy maskani taqvogan, ey, bir so'mi yo'q boyvachcha. Qo'yolmas uyga eshik, gapda beton u kerak, o'zi paypog'i teshik, bir so'mi yo'q boyvachcha. Kerilmagan kuni yo'q, butun ichki kiyimi yo'q, sigaretkayam puli yo'q, bir so'mi yo'q boyvachcha. He, bir tiyini yo'q boyvachcha. Dunyo meniki deydi, davron meniki deydi, o'zi qarzga osh yeydi, voy kulturni boyvachcha, bir so'mi yo'q boyvachcha. Qat kirib deydi qalay, tekin yutar yamlamay, og'zi polvon biramay, bir so'mi yo'q boyvachcha. Mensimaydi birovni, go'yo Xoqon sultondek, kulaymi yo yig'laymi, bir tiyini yo'q boyvachcha. Kirilmagan kuni yo'q, butun ichki kiyimi yo'q, sigaretkayam puli yo'q, bir so'mi yo'q boyvachcha. Bir tiyini yo'q boyvachcha. Yaxshimisizlar? Biz avtokreditdan kelgandik. Nimaga? Mashinani to'lovlarini 3 oydan beri to'lamabsiz. Mashinani olib ketmoqchimiz. Kalitni bering aka. Kalitni bersam, keyin qutulamanmi? Ma,